Assalomu alaykum, do'stlar. Mana choyxona, mana shu yoqqa kelaverasizlar. Парковка joy bu yoqqa problema emas. Парковка joy katta bu yoqqa. Mana adres: Shaxtyorova 62/1 ga kelasizlar, парковка bu yoqqa вообще problema emas. Mani nomimdan kelayotgan aka ukalarga скидка si bor. Заказной osh deysizlarmi, shashlik deysizlarmi, hamma narsadan bor. Lekin bu yoqqa shashlikda har xil turi bor. Juda ko'p shashlik bor. Kimlardir овощной shashlik deydi, kimdir баранина, говядина, куриный, даже печень deysizlarmi, hamma narsa bor. Tandir bor. Tandir kaboblargacha bor bu yoqqa. Mana shu choyxona, shuna kelish bilan mana adres yozilgan joyga eshik. Shu yoqdan kirasizlar, ketdik qani. Assalomu alaykum barcha ukalarimizga. Mana bu yoqqa zo'r kafe ochilgan. Kafeni nima aytib o'tib keting. Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Kafemiz Layli Majnun nomi. Ochilganiga Xudo xohlasa 1 yil bo'ldi, 1,5 yil bo'ldi. Har xil taomlar bor. Заказ oshlar qilamiz, aka. Keyin banketlar qilamiz, shashliklar bor har xil. Kelsanglar bemalol. Keyin adresni, telefon nomerini shularni ham aytib o'tib ketsangiz. Adres Layli Majnun, Shaxtyorov 62/1. Murojaat uchun nomerlar 8 996 428 19 76, 8 967 618 0001. Do'stlar, keyin mani nomimdan kelayotgan odamlarga bular скидка qilib beradi. Oshmi, shashlikmi, nima заказ qilsanglar, скидка si bor. Скидка si Bu bor. yoqqa отдельно mana aka xonachalar bor, отдельно отдельно. Bu yoqqa mana o'ltirayotgan joylar zo'r, удобство si yaxshi. Kreslolarga o'ltirasizlar. Mana xonachalar zo'r. Mana bu yoqqa hozir shashliklarni man sizlarga ko'rsataman. Mana bu yoqqa shashliklarni har xili bor. Aka, shashliklar печень, antrikot qo'y go'shtida, говядина shashlik, крылышка, lo'la kabob, achchig'i, shirini bor, aka. Овощ lar bor mana. Har xil shashliklar bor, aka. Yana bir 28 xil shashlik borda, aka. 28 xil. Ha. Man lekin bunaqa shashliklarni boshqa столовой lar ko'rmadim. Tandir kaboblarimiz Tandir bor. kaboblar. Куриный, salatlarimiz bor, aka, har xil. Do'stlar, man lekin bu yoqqa har xil shashlikni ko'ryapman. Boshqa столовой larga ko'rganim antrikot bilan и lo'la kabob edi. Bu yoqqa крылышко, печень deysizlarmi, овощной deysizlarmi, hamma narsa bor. Bu yoqqa juda ko'p kelar ekan. Chunki taomi yaxshi joyga odam ko'p boradi. Ikkinchi etajda ham biza video qilib qo'yamiz. Bularni to'yxonasi ham bor. Kimdir bizani aka ukalar shu Krasnoyarskga to'y o'tkaraman deganlarga ham tepa arzon. Boshqa to'yxonalardan ko'ra joyi zo'r. Men video davomiga qo'yaman, ko'rasizlar. Joyi zo'r и arzon narxga. Kelib o'tkarsanglar to'yni bo'ladi. Mana столовой ga kelib gala kishi osh заказ qilsanglar yo boshqa narsa заказ qilsanglar, mana bunaqa отдельный xonachalar bor. Mana kim qancha? Nechta xonacha bor примерно? 7 ta. 7 kabinetimiz bor. Bu Yettita yoqda kabina. Ha, oilaviy mana bu yoqda banket bo'ladi. 12 kishi sig'adi bu Bu yoqqa. yoqqa 12 kishilik banket uchun. Oilaviy pardani yopib bemalol. Ha, bu yoqqa oilaviy kelayotganlar mana parda yopiladi, keluv va hozir nima заказ qilib oilaviy o'ltirib dam olib ketsanglar bo'ladi. Muzikalar bor обязательно. Muzikalar. Ha. Lekin bu yoq juda manga ma'qul bo'ldi, do'stlar. Yeniseyskiy рынок da alliga joylashgan Krasnoyarskga bu joy. Kelaverasizlar. Do'stlar, keyin mana alohida tug'ilgan kun o'tkazayotganlarga yo bir праздник bo'lsa, gala oilaviy xeshlar yo jo'ralar kelib o'tkazayotgan bo'lsa, juda katta joylari bor ekan, отдельно. Ikkita katta katta dinamlari bor. Xohlagan kishi muzika qo'yib o'ynaydi. Namoz o'qish bo'lsa ham aka ukalarga mana kulturni bir чётко qilib joy namozlarni ham qo'yib qo'yishibdi. Молодец. Hozir man ikkita dinamni ko'rsataman почти bo'yimcha. Mana bu yoqqa kelasizlar, tug'ilgan kun o'tkazasizlarmi yo bir праздник ka kelasizlarmi, dinamni kirib olasizlar, qo'shiqni gursillatasizlar и dam olasizlar. Mana bu dinamlarni ko'ryapsizlarmi? Bu yoqqa aka ukalar 70 kishi odam ketadi. 70 kishi, 10 kishi yo 5 kishi emas, birdamiga 70 kishi kelsanglar ham mana joy bu juda katta joy, aka ukalar. Mana bu yoqqa bu ikkinchi xonalar отдельный, chunki bu katta xona uluga 70 talik edi, buli 30 talik. Endi mana osh заказ qilayotgan aka ukalar bor yo bo'lmasa boshqa narsa заказ qilayotgan, tug'ilgan kun o'tkazayotganlar yo bir праздник ka kelayotgan o'tkazayotganlar gala kishi kelib занять qilasizlar. Man telefon nomerlarini, adreslarini pastga yozib qo'yaman, telefon qilib joyni занять qilib qo'yasizlar. Osh заказ qilasizlarmi, shashlikmi yo boshqa narsami, bu yoqqa hamma narsa bor. Kim boshqa столовой lardan bu yoqdiki narxi girday arzonroq. Agar mani nomimdan kelsanglar, bular bu tag'im sizlarga скидка qilib beradi. Telefon qilasizlar, joyni занять qilasizlar, osh deysizlarmi, boshqa narsami, lekin oshlari, shashliklari juda zo'r ekan. Biza ko'rdik, shashlikni 28 turi bor. Har xil shashlik bu. Tandir kabob deysizlarmi, hammasidan borda.